Kanalımızın obunachilari aziz qadirdonlarim. Bugün sizlarga bir she'rimni hadya qilmoqchiman. Bu she'rim yangi she'rlarimdan biri hisoblanadi. Bir insonning hayotini tasvirlab bermoqchi bo'ldim bu she'rim bilan. O'zim guvohi bo'lganman. Shuning uchun bu she'rimni o'qishimdan maqsad kimlargadir ozgina bo'lsa ham ta'sir qilsa men o'zimni vazifamni bajardim deb hisoblayman. Arzimas xatolari bo'lsa kechirasizlar. Hozir shu she'rimni tinglab tomosha qilasiz degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Aytib beray men sizga bo'lib o'tgan voqeani. Eshitib o'zingizga chiqaring xulosani. Bir yigit ishlash uchun Rossiyaga kelibdi. Ishlari hech o'xshamay 5-6 yil yuribdi. Ota-ona sog'inib, kelgin bolam der ekan. O'g'li har safar aldab, xo'p boraman der ekan. Yillar o'tib onasi og'ir betob bo'libdi. Har kun yo'lga zor bo'lib, oxiri jon beribdi. Bu xabarni eshitgan yigit dotlab yig'ladi. Yoshlik qildimmi bilmam. Ona qadrini bilmadi. Yurdi xo'p devonaday, ketay desa hujjat yo'q. Borsa endi uyiga uni kutgan ona yo'q. Bir necha oylar o'tib, keldi yana shum xabar otasidan ayrilib qolibdi u. Bu safar yig'lab dotlar falakka, menda qasding bormi der, yalinib yolvoraman, onamni qaytib ber der. Bu yigit oilasining yolg'iz bolasi edi. Ota-ona bechora farzanddan nima ko'rdi? Hujjatlarni to'g'rilab ketdi alam va kuyda, hech kim yo'q endi uni yoshligi o'tgan uyda. Yig'lar yo'q onasining izin o'pkiday bo'lib, ota bosgan tuproqni ko'zga surtkiday bo'lib. Eh onajon, men sizni dardingizni bilmadim. Bolam kelgin desangiz, men berahim kelmadim. Shuncha yillar sang'idim, bilmadim nima topdim. Eng qimmatbaho bo'lgan insonlarim yo'qotdim. Bu azob, bu alamni dildan hech o'chirolmay, yashayman bir umrga o'zimni kechirolmay. Onajon, sizlarga men yig'lab duolar qildim. Men o'zimni dunyoda eng baxtsiz inson bildim. Rozi bo'ling onajon, bag'ri tosh bolangizdan, rozi bo'ling otajon, bemehr bolangizdan. Do'stim, so'zlarim tingla, bu hayot o'yin ekan. Ota-onang yo'q bo'lsa, juda ham qiyin ekan. Mehr berib ularga, borin soching poyiga, shukr qiling azizlar, ota-ona boriga. Sizlarni iltimos qilaman. Shu o'g'il bo'lib, mana shu o'zimni jigarimni bera olmayapman. Jigarimni hozir beraman. Hozir shu yerdan yot qilishsa, hozir berishga tayyorman. Lekin mablag'im yo'q. Assalomu alaykum. Aziz musulmonlar, sahovat qilsa inshaalloh. Mana 5-6 yildan beri jigar kasal bilan davolanib kelaman. Vrachlardan tavsiyasi bilan jigar ko'chirish nimasi qo'yildi, tashxisi qo'yildi. O'zi qo'yildi, o'zi farzandlarim beradi jigarni, lekin bunga mablag' yetmayapti. Sahovat bo'lsa inshaalloh sizlarni ko'magingizga muhtoj. Ana Yusufaloviy shifoxonasiga Toshkentga olib kelib yotqizdik. U yerda ancha yaxshi doktorlarimiz yaxshi qarashyapti. Kuni kecha shu hindistonlik hamkor klinikalar bilan video konferensiya orqali gaplashdik. Ular aytishdi shu tezlik bilan 3-4 oy ichida donor bilan Hindistonga olib borishlarimizni va shu holati bo'yicha operatsiya qilishimizni aytishdi.
ularni iltimos qilaman. Shu o'g'il bo'lib, mana shu o'zimni jigarimni bera olmayapman. Jigarimni hozir beraman. Hozir shu yerdan yot qilishsa hozir berishga tayyorman. Lekin mablag'im. Mablag' masalasi bo'yicha sizlardan yordam so'rayman. Axir payg'ambarimizning hadislarida ham bor, mu'min kishi mu'min odam yordam beradi degan. Hammamiz mu'min musulmonmiz. Men ham mu'minman, musulmonman. Alloh haqqi yordam beringlar.